Berasizmi siz ham? Mana ham beraman. Nima haqida gap ketyapti? O, брат, спасибо. Qilishyapti senga. Hadya. Sani hadya qildirsa, hadya qilib. Kundaligi bor. O'zi boru. Hadya qildirsa, amalda qo'ydirsa, sizga ham hadya qo'yiladi. Подписчик larimizga подарка qilsak bo'lar ekan, a? Manda konsert. Yaqin kunlarda zo'r post qo'yamizda. Eng zo'r kommentariy, eng ko'p layk Berganga berasiz. Man o'zim bergan akalarımizga sababi man va'da berganman, Rossiyadan olib kelib beraman sovg'a deb. Albatta man olib borsam, mana shu ryukzakni Haqqoniyatga borib topshirasiz, to'g'rimi? Haqqoniyatga olib borib topshiraman. Keyin Karel kompaniyasi ham va'da berishdi. Biz ham sovg'a qo'shamiz, yana qolgan odamlarga ham sovg'a beramiz deb. Biz ham profilga obuna. Shaxsan o'zimdan bu sovg'a va Karel kompaniyasidan ham sovg'a bor. Xudo xohlasa kimgadir nasib qilasiz 5 ta papka. Siz yana обязательно. Lekin bizanikilar 5 ta deysizmi? Nimaligini bera olasiz? Ya, bizanikilar ham aktiv, lekin ko'z temasin, a? Akalar, konkurslar boshlangan-ku. Amortizator, шаровой, nima kerak bo'lsa olinglar. Nima shuni подарка qilinglar, lekin rostakasini keyin. Buni ichidagi manga, ustidagi sizlarga unda, akalar. Akasi, mana buni ana poygab chiqaman.